Salom, Javlonasa to Life, APG loyihasi va men hozir o'tirgan kreslaning nomi Rampage KLR15 kreslasidir. Va mana shu kreslani aynan sizga sovg'a qilmoqchiman. Ha, to'g'ri eshitdingiz, aynan siz mana shu kreslani yutib olish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Rolikni eng so'ngiga qadar tomosha qiling va eng so'ngida hamma shartlarimizni men aytib o'taman. Mana shu shartlarimizni amalga oshirgan inson random tanlash yo'li bilan kreslani yutib olish mumkin. Hozircha esa tahlilimizni boshlaymiz. Ketdik. Demak, kreslo menga yoqdi, ana shuning uchun ham sizga tahlil qilib bermoqchiman. Kreslo turi gamerski, sraz aytiladi, bu ofisni kreslo yoki bo'lmasa professional kreslo hisoblanmaydi, bu sugubo faqat gamerlar uchun mo'ljallangan kreslo. Eng maksimal ko'tarishi mumkin bo'lgan og'irlik vazni 120 kg. Maksimum 180 santimetrlik insonlarga mo'ljallangan. Egilish, ya'ni spinkasini egilish darajasi 150 gradusgacha. Demak, tirsak qo'yadigan podlokotniklarimiz 2 da emas, 3 da emas, hattoki 4 da ekan. Aytgancha, mana shu so'z sekret so'z, ya'ni 4 da bo'ldi, ketdik dash. Bunaqasini men o'zim ham birinchi marta ko'rishim. Marhamat, ular mana bunday mexanizm. Oldiga, orqaga. Bundan tashqari, tepaga, pastga va diqqat qiling, chapga, o'ngga ham qimillaydi, ana shuning uchun ham bular to'rda podlokotnik turiga kiradi. Kreslamizni asosiy qoplamasi eko kojadan tashkil topgan, ammo azgina e'tibor beradigan bo'lsak, hamma joydan haligi teshikchalar o'tkazib chiqilgan, bu sizni yozda tellab ketmasligingizni ta'minlab beradi. Yana bir narsani aytib o'tishni o'zimga joiz deb topdim. Kreslo yumshoq kreslo turiga kirmaydi, u qattiq kreslo turiga kiradi. Bu albatta dela vkusa deydi-yu, kimgadir bunaqasi, kimgadir bunaqasi manzur kelgani uchun bilib haligi albatta o'tirib ko'rish kerak. Bir xil insonlar hattoki o'zi ham bilmaydi, unga qattiq turdagi kreslo yoqadimi yoki yumshoq turdagi kreslo yoqadimi. Bir narsani inobatga olish kerak, qattiq turdagi kreslo uncha-munchaga ezilib ketilmaydi. Ya'ni qattiq kreslani xizmat qilishi uzoqroq demoqchiman. Tebralish mexanizmi Frog. O'ziga yarasha qanaqadir bir ozgina kachelkasi bor. Bu qulay. Kreslani eng asosiy qismlari, ya'ni o'sha karkasi, eng baquvvat bo'lish kerak bo'lgan qismlarini barchasi metaldan tashkil topgan, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, alyuminiydan. Rolikchalarimiz esa plastmas. Plastmas degan so'z sizni qo'rqitmasin. Barcha kreslolarning roligi plastmasdan tashkil topgan bo'ladi. Ammo qo'lga ushaganda juda ham baquvvatligi bilinib turibdi. Kreslaning eng asosi gazlift hisoblanadi. O'sha eng ko'p ishlatiladigan, chiqib tushadigan o'sha mexanizm bor, ham ichidagi eng og'ir va kafolat mana shu narsaga beriladi. Darvoqa APG'da mana shu gazliftga 1 yil kafolat mavjud. Mana shu gazliftning darajasi, ya'ni klassi 4-darajali, ya'ni 4-klassdagi gazlift. Juda ham sifatli degani. Kreslamizning rangini ornamentlari asosan qora va qizilni tashkil etadi. Daltonikla bo'lsa oramizda mobodo deymanda.
Ortaqla, agar tahlil sizga manzur kelgan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Endi agar kreslo sizga manzur kelgan bo'lsa, unda oddiygina bo'lgan shartlarimizni bajarsangiz bo'ldi. Agar siz bu videoni YouTube'da tomosha qilayotgan bo'lsangiz, demak, hoziroq bizning Instagram sahifamizga o'tib turib, birinchi navbatda obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi. İkinci navbatda mana shu videoga like bosishingiz kerak bo'ladi va mana shu videoni ostiga o'zingiz 3ta haqiqiy akkauntga ega bo'lgan do'stingizni belgilab turib, komment qoldirishingiz kerak bo'ladi. Yana bir marta ta'kidlab o'taman, haqiqiy akkauntga ega bo'lgan do'stingiz. Tam brand akkaunti, kompaniya akkauntlari yoki bo'lmasa mashhurlarning akkaunti to'g'ri kelmaydi. Agar mabodo haqiqiy do'stim mashhur deydigan bo'lsangiz, boshqa do'stingizni belgilang, bordir boshqa do'stingiz. Va biz mana shu rolik chiqqandan ro'parosa 10 kundan keyin random tanlash yo'li bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda bitta g'olibni aniqlab olamiz. Aniqlab olgan g'olibimiz efirda bizani tomosha qilayotgan bo'lishlari shart. Bundan tashqari, ularga aloqaga chiqqanimizdan keyin mana shu rolik davomida bitta dona sekret so'z aytib ketilgan. Mana shu sekret so'zni aytishlari kerak bo'ladi. Agar sekret so'zni o'tkazib olgan bo'lsangiz, hozir rolikni orqaga aylantirib turib, boshdan tomosha qiling. Chunki mana shu kreslo aynan sizniki bo'lishi mumkin. Video yoqgan bo'lsa, shunchaki like bosing, komment yozing va obuna bo'ling. Sizlar bilan har galgidek Javlonasi to live hamda apaga loyihasi bo'ldi. Va har galgidek kelajakda ko'rishguncha.